Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men Aminov Baxtiyor kanalimga xush kelibsiz. Vot ishdan qaytyapmiz, mana ko'rganlaringizdek, hamma joy qor. Qor zo'r yog'yapti. Yangilik juda katta. Mana 6-yanvar. Aylanishga mana ishdan keyin uyga qarab ketyapmiz. Qor kuchliligidan ko'zni ochib bo'lmaydi. Juda ham zo'r, chiroyli. Biz Sankt-Peterburg shahridamiz. Qor zo'r yog'yapti. Kim qayerdan videoni ko'ryapti? Kommentariyga yozib qo'yingizlar. Mana hamma joy qor, daji qorni tozalashga ustid qilyapti bular. Hamma uyiga dam olib yotibdi mazza qilib. Kimdir ishdan qaytyapti, kimdir uyiga yotibdi. Vyxodnoy kun. Bugun vyxodnoy vabshe. Ertadan vyxodnoy. Dushanbadan ishga chiqadi endi qolganlar hammasi bular. Bularga bizaga ham shunday dam, endi xohlaganlar chiqadi, xohlamaganlar dam olishi mumkin. Soat 4:30gacha ishlaymiz, ishdan keyin video qilishga qaror qildik. Juda ham chiroyli joy, qor zo'r yog'yapti, havo yaxshi. Bunaqa sovuq emas. Magazinga kiramiz hozir. Produktovni magazinga PR-kod so'ragani yo'q. Qolgan magazinlarga so'rayapti. Ha, telefon olmoqchi bo'lsangiz telefon magazinlarga so'raydi. Faqat shu magazinlardan so'rayapti, asli magazinlar hali so'ragani yo'q. Avtobuslar ham so'ragani yo'q, hech falonni. Faqat shu magazindan so'rashi mumkin, telefon magazin kirsangiz so'rashi mumkin, hatto sizdan hech kim hech bola so'ramaydi. Internetga hamma vaymoq chiqaradi, PR kodsiz hech joy qilmaydi. Magazinlarga kirsangiz bo'ladi, produktovni hech qachon unaqa so'ragani yo'q. Kecha 3-4 ta magazinga bordik, ko'rdik. Magazindan faqat sizdan so'rayotgani shu. Produktovni magazinlarga kirmadik biz, hatto har kun kiramiz bu magazinlarga, lekin so'ragani yo'q undan. Va telefon magazinga kirgandik, so'radi. Bitovoy texnika sotiko magazinga ham kirgandik, so'radi ularga ham. Ularga obязательный ekan, shusiz kirgizmayapti. Kirgizsa ham tovar sotmaydi. Bo'pti. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, kanalimizga obuna bo'ling. Siz bilan xayr demaymiz, ko'rishguncha. Bo'pti, sog' salomat bo'ling.